Bolam, tilingizga hech e'tibor berganmisiz? Agar tilingizda qalin oq qoplama bo'lsa, ichaklaringizni to'g'rilashingiz kerak. Agar tilingiz chetlari shishgan, tish izlari tushgan bo'lsa, ichaklaringizni to'g'rilashingiz kerak. Agar tilingiz o'rtasidan to'g'ri chiziq yorug' o'tgan bo'lsa, demak albatta ichaklaringiz bilan muammo bor. Ha deb kommentariya qoldiring, qanchangizda bu muammo borligini bilish uchun. Xitoy tabobatida ming yillardan beri ma'lumki, til hazm tizimining holatini ko'rsatib beradi. G'arb tibbiyoti esa bu narsaga kam e'tibor qaratadi. Endi eshiting, doimiy dam bo'lish, shishish, to'g'ri ovqatlansangiz ham energiya yo'qligi, miya tumani aniq fikrlay olmaslik, hazmning doimiy buzilishi, bularning hammasi ichak bilan bog'liq. Millionlab odamlar yillar davomida shu muammo bilan yashaydi va turli narsalarni sinab ko'radi. Probiotiklar, prebiotiklar, qo'shimchalar. Oxiri pullarni dori kompaniyalariga sarflaydi, lekin natija bo'lmaydi. Til yolg'on gapirmaydi. Har ertalab u sizga bir muammo borligini ko'rsatadi. Xitoy tabobatida ichakni sog'aytirish uchun jonli narsalar kerak deb hisoblanadi. Ichak uchun super aralashma. 1 stakan qatiq, 1 choy qoshiq asal, 1 choy qoshiq zig'ir urug'i maydalangan bo'lsa yaxshi va yarimta banan qo'shib blenderdan chiqaring, ertalab och qoringa yoki uxlashdan oldin iching. Ichakni tozalaydi, qabziyatni kamaytiradi. Foydali bakteriyalarni ko'paytiradi, qorin dam bo'lishini kamaytiradi. Har kuni bir martadan yetadi, 5-7 kunda natijani sezasiz. Videoni saqlab qo'ying, yo'qotib qo'ymaslik uchun va izohlarda qaysi shahar yoki davlatdan ekanligingizni yozib qoldiring.